Assalomu alaykum azizlarim. Bu olam sahnida, jumla jahonlarda yangi olam, yangi hayot, cheksiz mo'jiza marhamatlar yog'ilgan yangi bir dunyo yuz ochdi. Bunda ezguliklar o'z qo'shiqlarini boshladi. Jumla jahonlarda sarrin sabolar, dilkash navolar ezgulik va baxt qo'shig'ini kuylamoqdadir. Bu jumla jahonlar bizniki bo'lg'ay. Bu jumla jahonlar bizniki bo'lg'ay, ham yeru osmonlar bizniki bo'lg'ay. Bu jumla jahonni nurga to'ldirib, baxt qushi humolar bizniki bo'lg'ay. Eng qutlug' navolar bizniki bo'lg'ay, bu qutlug' olamni nurga to'ldirib. Ko'ngil kengliklari hur diyor bo'lar. Borliqlar hikmat u dilbayor bo'lar. Qalblarda shukrona, har dilda bahor, har dilda navolar baxtga evrilib, bu cheksiz navolar bizniki bo'lg'ay, ham dilkash havolar bizniki bo'lg'ay. Baxtga evriladi yeru samolar, qo'shiqqa to'ladi arshu a'lolar. Har so'zki ming minglab dilni davolar, shifobaxsh navolar baxtga evrilib, bu dilkash navolar bizniki bo'lg'ay, ham xushbaxt havolar bizniki bo'lg'ay. Ko'ngil boyliklari to'lib toshgaydir, ilhom parilari haddan oshgaydir. Ezgulikni kuylab ilohiy taqdir, hayotbosh navolar bizniki bo'lg'ay, ham dilkash sabolar bizniki bo'lg'ay. Shunchalar shaffofdir dilkash havolar, shunchalar shaffofdir dilkash havolar, faqat ezgulikka xosdir navolar. Obu hayotlarki salqin sabolar, dillarni allalar erkin subh sabolar. Dil torin chertguvchi bulbul navolar, nozik his tuyg'ular bizniki bo'lg'ay, ham go'zal kuzgular bizniki bo'lg'ay. Dunyolarni har bir narsani Alloh o'zini go'zal bir jannatiy navolarida, eng go'zal xushbo'y havolarida, chunki qalbimizni aks ettiruvchi dilkash navolarni, dilkash sabolarni, dilkash qalbning ezguliklarini jumla jahonlarga taratgan osmon, bu yeru osmonlar bizniki bo'lg'ay. Chunki bu olam ezgulikka evrilgan bir hayot bo'ldi. Yangi hayot o'zining dilkash qo'shiqlari bilan, dillarga bir salqin sabolari bilan, dilkash navolari bilan, xushbo'y shukronayu cheksiz mo'jiza marhamatlari bilan keldi azizlarim. Bu ulug' ayyomlar sizu bizga muborak va mukofotlar bo'lg'ay.